Assalamu alaykum azizler, kanalımız a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi ish jarayonlarimiz davom etyapti. Azizlar, mana shu jarayonlarimiz davom etyapti. 25 mingdan usta haqqi. O'z cho'rnoma jarayonlari tugagan, chistovoyni ham o'tib ketyapmiz birdan. Pravilayat taxlab beryapmiz. Sabab travertin bo'ladi, ustalarimiz talablariga binoan. Mana bu ayvon qismimizni ham boshlab oldik. Mana sim qoqilgan. Ya'ni sim o'ralgan, mana mix qoqilgan, sim o'ralgan azizlar. Hozir ish jarayonida bizda chornova urilgan. Ertaga qotish uchun mana tepa qismlarini ko'rib tursizlar. Hammasiga mix urib sim o'ralgan. Mana g'ish bo'lgani uchun bunga urmadik, mana bu yerga ham urilgan. Eski ishga turgan bu. Mana g'ish terdik 10 santimetrga 90 qilib joy qoldirdik cherdakka o'tish uchun. Bu yerda ham ko'rsatamiz. Mana simi. Mixlari ham urilgan, 12lik urilgan hammasi. Ishlarimiz davom etyapti. Ushbu zakazimiz Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida. Zakaz olamiz, murojaat qilaverasizlar. Mana mehmonxonamizda ham erta boshlaymiz ishini. Yaqin 2-3 günde inşallah işimizi to'liq tugatib olamiz. Va kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. 11 aprel 2023 yil bugun. Mana bu qismlarimiz tugagan, atkoslar hammasi olingan. 5 tane simen olganmiz, hozircha ishlatyapmiz. 350-400 kvadrat atrofida 2 etajli xonadonimiz. Bu qismlarimiz ham bo'ladi, ishlari bor shuning uchun to'xtatib qo'yganmiz. Asosiy katta joylarni ishlayapmiz hozir. Gazxona ichki qismi, ko'cha fasad qismi bo'ldi. Faqat mana shu hozir ko'rsatib o'tgan mehmonxonamiz va mana shu ayvon chistovoy qismi qoldi. Mehmonxonamiz yana bir ko'rsatamiz. 7-ga 3lik bu ham. Ishga turka bo'ladi bu ham. Eski ishga turkalarni olib tashlaymiz hali. Buni ham ko'rsatamiz. Juda ham ko'p yil bo'lgan. Zax chiqqan, nurab ketgan bu ham. Mix qoqib, sim o'rab, kakvalojini qilib beriladi bu ham. Sement ko'p qo'shib qilyapmiz, mana ramkalar qurilgan. Sababi ko'proq chidab berish uchun. Mana bu qismlarimizga mix qoqib sim o'raladi. Bu qismimizga g'ish bo'lguncha kerak emas. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishimiz davom etyapti. Kimga yoqsa bitta like bosamiz. Fikrlarni kutamiz azizlar. Kanalga mehmon bo'lsangiz obuna bo'ling. Azizlar ko'p kishi obuna bo'lmay ko'rayotgan ekan, obuna qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangizlar, birinchi chiqarib boradigan foydali videolardan ko'rib borasizlar. Do'stlarga ulashing. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yangi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar azizlar.